Assalomu alaykum hammaga, hurmatli obunachilar. Bugun biz Xorazm viloyatiga kelganmiz. Xorazm Qo'shko'prik tumaniga. Bu yerga o'sha 15-20 kun oldin gazabloy apparatimizni olib kelib o'rnatib berganmiz. Akalarimiz mana chiroyli qilib o'sha avtomat reskada kesilgan gazabloylarni kesib, tayyorlab qo'yishib, sotuvga tayyor qilib bu yerga biz qo'shni qishloqqa Urganchga yana gazabloy apparat olib kelganmiz. Bu yerga ham kirib o'tdik. Xorazmdan juda ko'pchilik so'ragandi. Xorazmlik og'alar mana bemalol gazabloyni xarid qilishingiz mumkin bu yerda. 1000 tadan ortiq bor ekan, o'zlari ham sotishgan bu yerda. Video qilib o'tib ketamiz. Ichkari sal qorong'i, mana g'ishtlar cho'tki holatda ekan. Razmerlari o'sha idealni. Zo'r mana. Avtomat liniya bu yer. Gazabloylar mana tayyor holatda turibdi. Avtomat reskalarimiz mana kecha quyilgan gazabloylari bular. Bu yerda bir qator ko'rgani kelganmiz. Yaxshi holatda ishlayapti ekan mana. Xorazmdan mana bloy so'raganlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Yetkazib berishadi. Narxlari 18 ming so'mdan ekan. Mana bu yerda mana quruqlari bor, tayyor holatda zo'r turibdi. Mana razmerlar, burchaklari tekis. Ekranga nomerlarini qo'yib qo'yaman, bemalol telefon qilib kelib, bloylar holatini ko'rib olib ketsalaring bo'ladi. Mana yorug'roqdan olaman. Ichkari ancha qorong'i ekan. Mana qattiqliklari, qattiq. Burchaklarni ham ko'rasizlar, bir xilda chiqarishgan. Xorazm viloyati Qo'shko'prik tumanidan bemalol xarid qilishingiz mumkin. Xivaga, Urganchga ham kecha o'rnatdik. Bu yerda mana video qilib sizlar uchun, Xorazmlik og'alar uchun kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.